Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan kamonchi. Hop, obuna bo'lishni unutmang, layklarni ham bosib tashlang. Bu выживания ning 3-qismi. Qani unda boshladik. Hop. Survival o'ynayotgan edim. Hop. Shu Minecraft o'ynash yoqadi-yu, shu yomg'irning tovushi yoqmaydi, o'zi yoqmaydi. 6-videoyim do'stlar. Atigi 13 ta obunachim bor. Iltimos sizlar obuna bo'linglar. Qo'limga qo'lim qachon kelib qoldi bilmayman. Bitta foyda do'stlar, bitta foyda. Ha, 90. To'rtta bo'lakdan nima qilamiz do'stlar? Nima qiladi? Nima esa? Hop, tosh buni bitta, bitta, yaxshi. Bitta, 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 bitta. Bundan keyin daraxt qoladi. Ko'ramiz. 6-videomiz do'stlar, obuna bo'lib, layklarni bosib tashlanglar, kommentariyaga yozib tashlanglar do'stlar, nima bo'lsa ham. Hopmi do'stlar? Xo'p, hozir menga daraxt kerak, daraxt yo'q. Agar sizlar obuna bo'lib tashlasanglar, manimcha bo'mish hayoti degan ana shuni qayerdan keldi? Xo'p, ishimizga qaytamiz. Yaxshi, o'lmadim. O'lganimda nima bo'lardi? Qayerda tirilardim? Xo'p, divan ustiga bosib qo'yaylik. Ovqatdan yeb kelish shunaqasi. Ikkita etadim. Do'stlar, hisob kitobni bilish kerak. 7, 8, 9, 10, 15 ta qilaylik. Ha, bo'ldi. Sabab chala qoldirib ketmaymiz. Chala hofiz deydimi? O'ldi. O'ldi, o'ldi bo'ldi. Bo'ldi, o'ldi. Boshqa yasayman. O, do'stlar, 20 ta. Mana 5 ta. Qoch yo'limdan. Hayda. Xo'p, do'stlar, bundan 2 ta olamiz. Bundan 3 ta olamiz. Va yangi bolta yasaymiz. Tosh davriga qaytish kerak. Ha, temir kirkanlar. Xo'p, buni agar 20 ta bo'larkan desam adashaman. Bo'ladi 164 ta. 4-qismini ham chiqaraman agar do'stlar xohlasanglar. Chiqazaman. Xo'pmi do'stlar? Sizlar obuna bo'linglar, like bosinglar, 4-qismi chiqadi. Yana 4-qismini chiqazgandagi 5 ta yoki 10, mayli 10 ta like va obunani yig'ib beringlar. 5-qismini ham chiqaraman do'stlar. Kerak bo'lsa 6-, 7-, 10 ta qism qilib beraman do'stlar, ishoninglar. Xo'p, bizga eshik bitta yasalmaydi, 3 ta yasaladi. Lekin shunga ham 2, 4, 6 ta ketar ekan. Xo'p, yaxshi do'stlar. Bularni qo'yamiz, kerak emas narsalarni. Keyin bu anni ham qo'yamiz. Bittadan 3 ta yasalar ekan, u yaxshi. Suv olib kelamiz. Do'stlar, chanqab yotibman shunda. Chanqoq bo'lsa-yu odam, to'g'rimi? Ich, ich yana. O, do'stlar, chanqab bo'kib ketdim desam aldagan bo'laman. Chunki rostdan chanqagandim. Mana eshikdan sakrab kiraman endi. Bizni hisob qo'ymasam, xo'p, sandiqqa qo'yib qo'yamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta ketadi. Bu do'stlar to'g'ri topman desam ikkita esa berdi. Ko'p. Unaqa qo'rsa 6 esak, yana bitta blokka zo'r narsa qilaman do'stlar, qaranglar. Menga buni bittasi ham yetaveradi. Hoppa, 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 hoppa. Masalan, do'stlar, mana shuni o'tiribdi. Dahshat. O'zimga o'zim qo'yib ketyapman. Xo'p, bu kerak bo'ladi. Hop. Menga undan ham oldin bu. Lechog'im g'orda bolta kerak bo'lmasa kerak. Suv chanqab qolsam, uchalasini ham olamiz. Bo'ldi. Endi g'or qidirishga ketamiz. O'lsam shu yerda tirilaman. Devani ustiga bosib qo'yganman. Shu eski versiyalar bor-ku do'stlar. Checkpoint yo'qda bizda. Checkpoint bor. Devani ustiga bosib qo'ysanglar, qayerda o'lsanglar, uylarda paydo bo'lasiz. Zo'ra. Yangi Minecraftlarda shunaqa bo'la oladimi, bo'la olmaydimi, bilmaydim. U mana daraxt bir blokda osilib turibdi, qaranglar. Dahshat bu. U g'ormi? U do'stlar, men ikkinchi ismim Omadli. Omadli. Kuchayib ketdim, ko'rdinglarmi do'stlar? 6-videoyim do'stlar, like bosinglar, obuna bo'linglar, eng asosiysi. O'ldim do'stlar, o'ldim demayman. Chunki pastga tushib ketaman. So'zlar temir bormi? Yo'qmi? Men pastga bordim aytaymi? Hokimchi bor ekan. Bugungi video shulardan iborat edi. Xayr do'stlar.